Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilarimiz va Usta Ravshan kanali a'zolari. Mana yangi obyektimizga keldik. Xudo xolasa stejka jarayonlari bo'lyapti. Usta bu hormang. Zo'rmisiz, sog' salomatmi? Charchab yuribsizmi? Nech pullar qilyapsizmi stejkani? Narxlarini tanishtirib o'ting-ku. 50 dan? Nimasi ichiga buni? Xizmatlari. Xizmatni o'tirib nima qilishadi o'ziga. Ichida. Apparatga qo'yishi, zasipkasi, kavlashi hammasi, ha? Ichiga hammasi. Hozir vadendaga olindimi bu? Vadendaga olingan. Mana do'lga olingan ekan jilkalarimiz. Bu yog'i urvin, ha? Yo'q. Uklon qilib olingan hammasi. Mana zasipkalar tayyor. Xudo xolasa ishni boshlaymiz azizlar. Bizni kuzatishda davom eting. Kanalimizda yangi bo'lganlar obuna bo'lishni unutmang. Hozir to'rdagi ustalarimizdan ko'rsatib o'tamiz. Ular tagini zasipkalar taxlash bilan mashhurlar bular. Usta bola hormayli charchab o'psizlarmi? Ishlar bilan. Mana zasipkalar ko'ring azizlar. Sitga qo'yilyapti, sitga. Mixlab, o'tirib, chiroyli qilib naqib bo'lsa. Usta bola charchab o'psizlarmi? Katta ustalar hozir narxlab oladi. So'radi 50 mingdan dedilar, zasipka hammasi ichiga. Usta Nizommi? Usta Nizom. Charchavaylar, ishlaringizga omad, Xudo kuch-quvvat bersin. Topganlaringizga Alloh baraka bersin. Charchavaylar. Elim deb, yurtim deb yonib yashang. Usta bu. Yashang. Savob ishni boshlang. Gap ya. Mana sitkalar ko'ryapsizlar. Hozir bu 10 santimetrlar bu qalinligi. 10 yil. Unaqa balamizga baland tasini. Bunaqa sitkalarni tashlab, Xudo xolasa, zasipkalarni qilib, mana bardorlar qo'yilgan 2 kun oldin. Ichini to'ldirib stejkalarni boshlashadi. Bir hafta oldin shkaturkalarni qilib, topchalar qilindi. Darvozaxona bitdi. Hoji bobomizning uylariga ish olib bormoqda.